Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mavzuyimiz o'ta qiziq mavzu, ya'ni bilish. Biz har kuni nimadir o'rganamiz, nimadir yashaymiz, lekin buni qanday ishlashini biz o'ylamaymiz. To'g'ri, falsafada bu bilan alohida soha shug'ullanadi. Bu ginekologiya. Ginekologiya qanday bilish qanday sodir bo'lishini va insonlar qanday bilimga ega bo'lishini o'rganadi. Ya'ni oddiy qilib aytganda, inson dunyoni qanday anglaydi? Shu savolga javob beradigan fan bu gnoseologiya hisoblanadi. Ha, to'g'ri. Bu bilish oddiy jarayon emas. Faylasuflar aytgandek, murakkab, qiziqarli va ko'p qirrali hisoblanadi. Lekin bilish deganda kitob o'qish yoki dars qilish deganda tushunilmaydi-ku. Yo'q, albatta. Masalan, real hayotdan olib qaraydigan bo'lsak, tajriba orqali biz fikrlaymiz. Bu empirik bilish hisoblanadi. Keyin esa nazariy bilish bor. Ya'ni tushunchalar xulosa chiqarish va mantiq bilan bog'lanadi. Demak, biri hayotiy tajriba, biri esa ilmiy tajriba, shundaymi? Shunday. Yana bir qiziq joyi shundaki, bilishda subyekt va obyekt bo'ladi. Shuni tushuntirib beringchi, sodda qilib. Sodda qilib aytganda, subyekt bu o'rganayotgan odam, obyekt esa o'rganilayotgan biron bir obyekt, narsa yoki mavjudot bo'lishi mumkin. Misol uchun, kundalik hayotdan olib qaraydigan bo'lsak, siz daraxtni o'rganyapsiz. Siz bu yerda subyekt, daraxt esa obyekt hisoblanadi. Va qiziq tomoni, inson ham o'zi ham obyekt bo'lishi mumkin. Inson ba'zida o'zi ham o'rganishi mumkin. Bilish bosqichlari ham bor ekanda shunda. To'g'ri. Ha, 3 ta asosiy daraja bor. Hissiy bilish, aqliy bilish va intuitiv bilish qobiliyatlari bor. Masalan, ko'rish, eshitish bu hissiy bilish. Fikrlash esa bu mantiqiy, ya'ni aqliy bilish hisoblanadi. Yana bir muhim narsa haqiqat masalasi. Bunga qanday qaraysiz? Ha, falsafada haqiqat bu bilimning aniqligiga asoslanadi. Lekin haqiqat nisbiy, lekin haqiqat ikki turga bo'linadi. Nisbiy va mutlaq bilish haqiqatlari. Hozirgi bilim to'liq bo'lmasligi mumkin, lekin vaqt o'tib bu to'ldiriladi. Demak, ilm ham doim o'zgarib boradi, shundaymi? Shunday. Chunki agar nima deydi, mantiq yoki falsafada hamma narsani real yoki nima deydi, mavjud deb hisoblasa, bu dogmatizm bo'lib qoladi. Aksincha, hamma narsaga ishonmaslik bu spektatizm. Yana kuchliroq bitta mavzu bor edi, axborot. Ha, hozirgi davrda axborot juda tez ko'paymoqda. Hatto shunaqa darajada kelganki, odam hammasini o'zlashtirib oladi. Shuning uchun inson doim o'z ustida ishlashi, yangi bilimlarni o'rganishi kerak. Aks holda u ma'lumotlar eskiradi. Xo'sh, oxirida bitta savol. Bilish o'zi aslida nima? Faqat bilish emas, inson o'zini ham va jamiyatni ham rivojlanishga hissa qo'shishi kerak. Ya'ni bilim bu shunchaki bilish emas, balki bu hayot hisoblanadi. Demak, bilish oddiy jarayon emas, balki bu insonni inson qiladigan narsa, shundaymi? Va eng qizig'i, biz hali hammasini bilmaymiz. Va balki hech qachon to'liq bila olmaymiz ham. Shu bilan bizning bugungi podkastimiz tamom. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz.